Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Bugun birinchi video treningimiz bola tarbiyasida psixolog maslahati deb nomlanadi va mana shu kitob asosida treningni o'tyapmiz. Bugun 15-dars farzandingiz qaysarmi deb nomlanadi. Farzandingiz qaysarmi deb nomlangan ushbu darsimiz mana shu kitobning 64-betidan boshlangan. Umuman farzandingiz qachon qaysar bo'lib qoldi? U tug'ilganda qaysarmidi? Qaysarlikni kim o'rgatdi? Albatta, qo'shningizni bolasi kelib, bolangizga qaysarlikni o'rgatgani yo'q, hurmatli ota-ona. Qaysarlikni sizdan o'rgandi. Qanchalik bu fikr sizga yoqimsiz va noxush bo'lsa ham, bu haqiqat. Farzand qaysar bo'lishni tashqi dunyodan o'rganmaydi, televizordan ham o'rgana olmaydi. U sizdan o'rgandi. Bu yaxshimi yomonmi? Avvalo bilaylik. Bolangiz o'ziga nima kerakligini aniq bilsa va shu yo'lda jur'atli bo'lib qaysar bo'lsa, uning oti talabdir. Farzandingiz o'ziga nima kerak emasligini aniq bilsa va shu yo'lda jur'atli qaysar bo'lsa, uning oti qarshilikdir. Va farzandingiz o'ziga nima kerakligini umuman bilmasa, uning oti injiqlikdir. Endi aytaylik, qaysarlik yaxshimi yomonmi? Farzandingizni biron narsa istagida, ana shu yo'lida to'sqinlik qilayotganlarga jazo berish istagini qaysarlik deb ataymiz. Masalan, farzandingiz bir shirinlik xohladi va siz unga qarshilik qilyapsiz. Sizni qarshiligingizni yengib o'tishi uchun sizni o'z o'zidan kelib chiqib sizni jazolasa, mana shuning uchun qaysarlikdir. Qana qilib jazolaydi bola? Yig'lab, injiqlik qilib, o'zini yoq-yoqqa otib, sizga yoqmaydigan narsani biladi bola va o'sha narsani qiladi. Ana o'shani otini sizni jazolashi, ya'ni qaysarlikdir deb aytamiz. Qaysarlik yaxshimi yomonmi? Mana ayting. Bitta daryodan to'lib toshib suv keldi. Bu yaxshimi yomonmi? Albatta yaxshi. Ammo o'sha suvni oqishi uchun sharoit yo'qligi yomon. Qaysarlik ham bolaning ichidagi kuchdir. Ya'ni u to'g'ri yo'naltirsa imkoniyatga aylanadi. Agar uni to'smoqchi bo'lsangiz va noto'g'ri narsaga qaratilsa, u qarshilikka aylanadi. Farzandingizni qaysarligi uning ichida juda ko'p kuch borligidan, irodasi kuchliligidan, istak xohishiga yetish uchun hamma yo'ldan foydalanaman degan xarakteri borligidan dalolat beradi. Bunday bolani o'zingizga bo'ysuntirish, uni cheklash, qaysar bolani joyiga qo'yib qo'yish noto'g'ri. Nima qilish kerak? Avvalo farzandingiz oldiga qo'ygan maqsadiga intilish uchun hamma yo'llardan foydalanyapti. O'sha maqsad noto'g'riligini tushuntira olish kerak. Ana shuni tushuntira olmasligingiz noto'g'ri. Bolani qaysarligi to'g'ri. Faqatgina bolani xohlayotgan istak xohishi noto'g'riligini tushunmayotganligi va siz uni tushuntira olmayotganligingiz noto'g'ri. Masalan, farzandingizga shirinlik yeyish mumkin emas. Allergologlar farzandingizga shokolad, asal mumkin emas dedi va siz farzandingizga buni uqtira olmayapsiz. Farzandingiz sizga qaysarlik qilib, o'sha narsalarni go'yoki ataylab yemoqda. Bilingki, farzand ataylab degan narsani hali tushunmaydi. Sizga dushmanlik qilish kerak degan narsani tushunmaydi. Farzandingiz sizni ataylabdan jahlingizni chiqarib, sizga dushmanlik qilyapti degan narsani hali farzandingiz tushunmaydi. Farzandingiz dushman nimaligini ham hali tushunayotgani yo'q. Farzandingiz bitta narsani tushunadi.
Şu narsa onga yoqayapti, shunga erishish kerak. Mana shunday qaysar bolalardan kelajakda juda ham irodali, maqsad yo'lida qaytmaydigan insonlar paydo bo'ladi. Faqatgina maqsadni to'g'ri qo'yib beradigan ota-ona o'zini tarbiyalay olishi kerak. Qaysi yo'l bilan bo'lsa ham farzandga to'g'ri tarbiya berish kerak. Endi qaysi yo'l bilan bo'lsa ham dedik. O'sha yo'llar farzandni urish, farzandni kaltaklash, farzandni azoblashmi? Albatta farzandingizga tan jarohatlari yetkazish bu jinoyatdir. Farzand sizni kechira olmaydi. U mening onam menga dushmanmi degan savol bilan sizga murojaat qiladi. Farzandingizni qaysarligini, ayniqsa uning yonida begona odamlar borligida, uning yonida farzandingizning do'stlari borligida farzandingizni qaysarligini tarbiyalashga urinmang. Faqatgina hozir farzandingizni tinchlang. Umuman olganda bolangizni nimani istayotganligi va nimani istamayotganligini aniq bilishi bu juda ham yaxshi xususiyat. Faqatgina bolam menga bo'ysunmayapti degan sizni qarashingiz noto'g'ridir. Farzand albatta to'g'ri va noto'g'rini, yaxshi va yomonni, halol va nopoklikni bilishi shart. Ammo farzandni o'z mustaqil fikriga ega emas qilib tarbiyalab qo'yish noto'g'ridir. Agar siz mening aytganimni qilmayapti, menga bo'ysunmayapti kabi munosabat bildirsangiz, hurmatli ota-ona, farzandingiz o'zini bilmaydigan, sizni biladigan insonga aylanadi. Farzandingiz uchun qaror chiqarishni bas qiling. Farzand u mustaqil inson. Balkim u 3 yoshdir, balkim u 5 yoshdir, lekin 3 yoshida ham, 5 yoshida ham unga nima kerakligini aniq biladigan insondir. O'shaning o'sha o'zini istaklarini va ehtiyojlarini ichida noto'g'ri, mumkin emas, birovniki degan holatlar bo'lishi mumkin. Shu narsani to'g'ri tushuntirib bera olishingiz kerak, xolos. Nima qilish kerak? Farzandi qaysar inson nima qilish kerak? Tarbiyani o'zingizdan boshlang, hurmatli ota-ona. Bolangiz uchun xohlashni va bolangiz uchun tanlashni hoziroq bas qilishingiz kerak. Farzandingizni o'z istagi, xohishi paydo bo'lishini ham hurmat qilishingiz kerak. O'rtoqlari bilan o'ynaganida uning ehtiyojlarini, istaklarini hurmat qilishni o'rganing. Farzandingizga xavotirlanishni bas qiling. Farzandingizni xavfdan asring, ammo xavotirlanishni to'xtating. Xavf nima bu? Agar farzandingiz beqarov, nojo'ya joylarda noto'g'ri qiliqlarni va xavfli buyumlarni o'ynayotgan bo'lsa, bu xavf. Boshqa paytda esa unga xavfsiz doirada erkinlik berishingiz kerak. Hatto o'z qarorlarini, o'z istaklarini, biron bir ish qilish uchun o'zining qarashlarini ham ayta olishi kerak. Umuman olganda, farzandingiz o'z fikrini bayon qilishi bu juda ham buyuklik xislatidir. Farzand qaysi kiyimni kiymoqchi? Farzandingiz qaysi ovqatni yemoqchi? O'zini tanlash ixtiyorini paydo qilishingiz kerak. Agar mana shu tanlagan tanlovi vaziyatga to'g'ri kelmasa, tabiatni hodisasiga to'g'ri kelmasa, uni tushuntirib bera olishingiz kerak. Ammo farzandingizni o'zida did va farosat paydo qilish tarbiyasini berishingiz lozim. Farzandingizni yo'q,
mumkin emas deydigan chegarani va o'zi ham yo'q, bu narsani men istamayman degan erkinlikni ham tarbiya nuqtai nazaridan paydo qiling. Hamma narsaga xo'p deb ketaveradigan bola ertaga o'z fikri emas, boshqalarning fikri bilan yashashni boshlaydi. Mana shundan farzandingizni va o'zingizni himoya qilishingiz kerak. Qanday qilib? Farzandning to'g'ri, aniq fikrlariga erkinlik bering. Uning talablarini qaysi to'g'ri bo'lsa, qabul qiling, qaysi noto'g'ri bo'lsa, tushuntirib bering. Tushuntirib berish o'yin orqali, ibrat orqali, multfilmlar orqali, ertak orqali bo'lsa, o'zingizning hayotingizdagi voqealarni aytib berish orqali do'stlashish bilan farzandingizga yondashishni taklif etamiz. Endi mana shu saboqning oxirida bir rivoyat yozganman. Mana shu rivoyatni sizlarga, siz azizlarimga aytib berishni lozim topdim. Qabiladoshlar bir sehrgarni topib, undan insonlar orasida nizo chiqmasligi uchun sehr qilishni so'rashibdi. Sehrgar so'rabdi: "Bir-birlaringiz bilan qanday urushasizlar?" debdi. Odamlar: "Miltiq yoy bilan urushamiz" deyishibdi. "Unda temirni yo'q qilib yuboraman. Shunga rozimisizlar? Shunda sizlar urushmay qolasizlar" debdi. "Faqat urush bo'lmasa bo'ldi. Temir yo'q bo'lsa ham biz rozimiz" deyishibdi odamlar. Shunda temir yo'q bo'lib qoldi. Odamlar bir-birlariga o'q yoy ota olmay qolishibdi. Bir kuni qabilaning boshlig'i qarasa, odamlar bir-biriga shoh bilan nayza qilib, endi shohdan yasalgan nayza bilan bir-birlari bilan urushayotgan ekan. Haligi odam yana sehrgarni chaqiribdi va sehrgarga aytibdi: "Odamlar, temir yo'q bo'lsa ham endi daraxtlardan o'q yoy qilib bir-birlarini urushyapti. Endi nima qilamiz?" debdi. Shunda sehrgar: "Endi daraxtlarni yo'q qilsa, odamlar bir-biriga yerdan qum va tosh olib bir-birlariga otib urush qilishini tushunib yetibdi va qabila boshlig'idan so'rabdi: "Odamlar bir-biri bilan urushganda urush nimadan boshlanadi?" debdi. "Odamlar urush boshlaganida urush nafratdan, g'azabdan, jahldan boshlanadi. U insonlarning ichidan boshlanadi" debdi. Shunda sehrgar: "Demak, urush qalbdan chiqar ekanda, men qalbga ta'sir qila olmayman. Men insonlarni urush janjalli fikrlariga ta'sir qila olmayman. Har bir inson o'zining qalbidagi urushni yo'qotsa, bir-birlaring bilan bo'lgan munosabatda urushish, nizolashish yo'qoladi" debdi. "Farzandingiz bilan urushishni bas qiling. Shunda farzandingiz qaysar emas, maqsad uchun qaysarlik bo'ladi. O'qish uchun, hayotda bir narsaga erishish uchun qaysarlik alomatlarini paydo qiladi. Buning nomi irodadir. Katta bo'lganda mana shu farzandingiz yoshligidagi qaysarlikni irodaga, jur'atga va g'ayratga aylantira oladi. Albatta, farzandingizni qaysarligidan unumli foydalanib, uni maqsadga yo'naltiring. Bu sizning kuchingizdir, farzandingizni esa kelajakdagi buyukligidir, hurmatli ota-ona."